Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari. Bugun ham Toshkent markazida joylashgan eski Rossiya gostinisasini oldida mana bu taraf, orqa tarafim. Shu yerda joylashgan Mirabad Avenue qurilish turar joy binolarini ma'lumotini bilib chiqdim. Mana shu yerda mana Golden House turar joy majmuasi Mirabad Avenue. Ofisini oldidaman, hozir ham barcha ma'lumotlar bilib chiqdim. Hozir sizlarga uylarni maketini hammasini ko'rsatishga harakat qilaman va ma'lumotini berib o'taman va menga katalogini berdi, narxlarini, hamma narsasini bir qator sizlarga ko'rsatib o'taman. Videoda kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'rayman. Ekranni pastki tarafida qizil patchasi tugmachasi bor. Like va podpiska bosishni unutmanglar. Sizlar uchun Oybek Isroilli kanaldan tayyorladim bugun. Yakshanba bo'lgani uchun dam olish kuni o'z prodajaman. Marhamat ko'rib maroqli dam olinglar. Ma'lumotlarni yetkazayotganim uchun sizlar uchun xursandman. Qanaqadir yaxshi ma'lumot berganimga odam baribir boshqacha bo'lar ekan. Agar fikr mulohazalaringiz bo'lsa, kommentariyada yozishlaringizni so'rayman. Marhamat. Nimaga bo'lmayapti? Mana azizlar, ofis prodaja Mirabad Avenue raqamlari bilan ko'rsatib o'tilgan. Mana bu, mana shu domlar. Hozir bir qator ma'lumotlar berib o'taman azizlar. Mana shu azizlar, ofis prodajasi ekan, sotuv ofisi. Kelib bemalol ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Narxlarini ham aytib o'taman va katalogini ko'rsataman, qancha narxda bo'lib to'lashga qancha narx. Azizlar, uzr, sal bu Golden House uylari ozgina qimmatroq ekan. Aybga buyurmaysizlar, bu narxni men qo'ymadim va menga yoqqan tarafi isitish tizimi tashqarida emas ekan. Hozir buni ham planirovkalarda rasmlarini ko'rsatib o'taman va narxlari shuni hisobidan sal qimmatroq ekan. Azizlar, mana hamma hozirgi yangi qurilayotgan binolar, birinchi qavati savdo do'konlari, ikkinchi qavati ham savdo do'konlari. Bu 9 qavatlik binosi, buni narxi qimmatroq ekan, 19 milliondan boshlanar ekan. Bunda nima desam bo'ladi, isitish tizimi aytganimdek juda ham yaxshi va qulay darajada qilingan. Mitsubishi kompaniyasining texnologiyasi foydalanilgan va mana bu orqa tarafda 6 qavatli binosi, u arzonroq ekan. Bunda isitish tizimi narxiga qo'shilmagan ekan. Bulari 16 million so'mdan boshlanar ekan. Mana shu Mirabad Avenue Golden House turar joylari binolari bo'ladi. Bu 9 qavatli binolar ekan. Qurilish hozirda davom etyapti ekan. Va narxlarini video davomida aytib o'taman va rasm kataloglarini, hamma narsasini ko'rsatib o'taman. Bu joy eski Rossiya gostinisasi oldida joylashgan. Mirabad bozori bor. Mana bu taraf Mirabad bozori oldi yaqinida joylashgan. Mana manzil Grand Mir Hotel mehmonxonasi bor.
shu yerda joylashgan, shu quruq bor, shuni oldiga kelsanglar, ofis prodajasi, hamma narsasi joylashgan. Va bu taraf Nukus ko'chasiga olib chiqadi. Mirobod bozori bor, shuni oldida joylashgan. Mana bunaqa katalogini berishdi. Ancha odam xursand bo'lar ekan, bunaqa narsalar berib, o'ziga klient chaqirish darajasi ham ancha yaxshi. Va mana bu hozir katalogini ochib, polnisti ko'rsatishga harakat qilaman. Mana shu Mirobod Avenue turar joy binosi juda ham chiroyli. Shaharning qoq markazida joylashgan. Mana ofis prodajasi ham shu yerda. Bemalol kelib ma'lumotlar olishingiz mumkin.